Tana keladi yerimdan kamana. Chalaman seni, chalaman sen uchun gitara. Tamara, Tamara, Tamara. Avvalambor, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga durud, salovatlar bo'lsin. Aziz onajonlar, alp qomat, aka ukalar va begoyimlar, xush kelibsiz, safar kelibsiz. Qadamingizga hasanalar bo'lsin deymiz. Mana bugun Jar qishlog'ining eng namunali, eng obro'li, ko'zga ko'ringan xonadondan biri bo'lgan Shomurod otamizni xonadonida, azizlarim, bugun qo'shaloq to'yi ekan. Avvalambor, to'y bolajonlarimizni men tabriklayman. Nasib bo'lsa, Makka tilloda imom bo'layotgan yigitlar bo'lsin, qori yigitlar bo'lsin. Shu boisda mana bugun Ozoda ayajonimizni ham yubiley to'ylari munosabati bilan mana shu yerga jamlanib turibmiz. Avvalambor, ayajonimizga hamma sog'lik, salomatlik tilayman. Mana Shomurod otam bilan qo'sha qarib kelyaptilar. Ser farzand, ser davlat, Qashqadaryoning eng namunali ota onalaridan birlari bo'ladilar. Ilohim, umrlari uzoq bo'lsin, nasib bo'lsa 100 yoshdan ziyod yoshlarni ko'rib yursalar, yana qayta-qayta yubiley to'ylarga kelib xizmatida bo'laylik. Mana onajonimiz, otajonimizni Allohim hoji otalik, hoji onalik maqom bilan siylasin. Mana bu yerda Berdimurod ukamiz Dilmurodjon hamda Gulmurod Bekmurod jonlarni jondan aziz bo'lgan suyukli farzandi, ko'zining oqu qarosi, nuri diydasi, jigar bandlarining sunnat to'yi bois ham shu yerda jamilib turibmiz. Yuqorida aytib o'tganimdek, yana bir bor shu to'y bolajonlarimizga man sog'lik, salomatlik tilayman. Ko'zlari kulib turganlarga, yuragi urib turganlarga, Malohat opasidan original kelin salom kutib turganlarga yana bir bor assalomu alaykum deymiz. Albatta, davramiz markaziga Malikaxon, Olmaxon hamda Xolida, Shohista kelinlarimizni davramizga men taklif qilaman. Original kelin salomim sizlar uchun bo'ladi. Odamlar, odamlar, bog'da bitgan bodomlar, eshitmadim demanglar, kelin salomdan qolmanglar. Boshladik-ku, boshladik, hamma ishni tashladik. Quloq soling, mehmonjonlar, kelin salomni boshladik. Qo'lda chambil rayhonlarga, menga hayron kampirlarga, dasturxonchi ayollarga, sotka tutgan bolalarga, hu oldimga kelolmagan, telefon raqamimni so'ralmagan, kampirlardan qo'rqib turgan, ko'chada yurgan chollarga bitta qarsiya bo'lsin, salomi bilan bo'lsin. Avval boshi bismillah, qudratiga tamanno, qodir Xudoga salom. Ummatim deb kuyingan, haq yo'lida suyangan payg'ambarimga salom. Qora qo'chqorlar so'ydirgan, yilni oshga to'ydirgan, karnaylatib to'y bergan, dummali qo'chqorlar so'ygan, atolatib uy qurgan, oshni katta oshlagan, ayamay donlar hashlagan, cho'ntagi to'la navbati bor, chiroqchida xizmati bor, kelin salom yor yor, qabul aylay Dilmurodjon, Gulmurod, Bekmurodjon, Berdimurod, sizlarga salom yor yor, yana bir salom yor yor. Soyda ho'kiz so'ylatgan, dumbrasini kuylatgan, qush o'g'illar o'ynatgan, qabul aylay Shomurod ota, sizga salom yor yor, yana bir salom yor yor. Mikrofonga zamin beringlar. Shomurodga Makka tillo yo'llarida, choy namozi qo'llarida, tilla tasbih qo'llarida, Alloh so'zi tillarida, qabul aylay qaynonasi Ozoda aya, sizga salom yor yor, yana bir salom yor yor. To'y liboslar yarashgan, qaragan ko'zlar qamashgan, bo'ylaringdan o'rgilay, chiroqchida yagona, to'ylaringdan o'rgilay, qabul aylay bolajonlarim, sizga salom yor yor, yana bir salom yor yor. Ikki dunyo hurmati, payg'ambarim sunnati, bugun bo'lgan sunnati, gul g'unchaning g'unchasi, Berdimurodjon, Dilmurodjon, Gulmurodjon, Bekmurodjonning o'g'ilchalari, qabul aylang Anvarjon, Navro'zbek, Mansurbek, Yusufjon, Azbekjon, Mansurbek, Sherbekjon, sizlarga salom yor yor, yana. Bir salom yar. Bir ukam bor omadli, bo'ylari o'rta qomatli, cho'ntagi esa daromadli. Ishlari yugur yugur, zo'r yigitda tushmagir. Kelin salom yor yor, qabul aylang. Orom studiya sizga salom yor yor. Qabul aylang Yoqubjon, yana bir salom yor yor. Sizga salom yor yor. Dunyoda hamma yaxshi, hammadan amma yaxshi, hamma yurakning naqshi. Qabul aylang ammajonlar, sizga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Tog'ronaning bolasi, Yurtimrodjonning xolasi, qabul aylang xolajonlar, sizga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Qo'shni hormaydigan, bizdan sizga yordam degan, go'shtli somsani pishirgan, o'ziyam ikkita tushirgan. Qabul aylang qo'shnijonlar, sizga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Dunyoda hamma yaxshi, hammadan amma yaxshi, amma yurakning naqshi. Muhabbat ammamga bir salom. Choponlari guldorgina, cho'ntaklari puldorgina. Qabul aylang Muhabbat opa, sizga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Dasturxoni qo'llarida, chiroqchining yo'llarida. Qabul aylang yangajonlar, sizga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Ozod mamamizga argilar kelin salom. Yuzlarida xoli bor, gap so'zida qoli bor. Qabul aylang Ozod mamasi, sizga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Og'izda shirin g'azallari, chiroqchining go'zallari. Qabul aylang opa singillar, sizga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Illa o'zi ko'zginasi, aktyor yigitning o'zginasi. Qaragan ko'zlari yashnaydi, tog'li kuyovga o'xshaydi. Kelin salom yor yor. Qabul aylang Yurtimrodjon, sizga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Miylovlari bilinib qopti, yuraklari tilinib qopti, chiroyli qizga ilinib qopti. Qabul aylang Og'abijon, sizga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Dunyoda hamma yaxshi, hammadan amma yaxshi, amma esa yurakning naqshi. Oyog'ida yetigi, hammasidan tetigi. Qabul aylang ammajonlar, sizga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Chiroqchidan bozor qilgan, dasturxonni toza qilgan. Qimor o'yindan hazar qilgan, sigaret nozlar chekmagan, orini yeriga to'kmagan. Qabul aylang Gulmirajon, Gulmirajon, sizlarga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Qoshi ko'zi surmali, kuylaklari turmali. Qabul aylang bodam opasi, sizga salom yor yor. Yana bir salom yor yor. Shirin o'zim shingilchasi, to'y bolalarning opayu singilchalariga bitta salom bo'lsin, qarsag'i bilan bo'lsin. To'y liboslar yarashgani bo'ylaringdan o'rgilay, chiroqchida yagona to'ylaringdan o'zim o'rgilay. O'tmanglar bu yerdan. Bashalar Kelin bormi? Yo'q. Topamiz, kuyov bo'libsiz-ku o'zi. Qora ko'zlari ko'zmunchoq, qomatlari qo'g'irchoq, onasiga ovunchoq. Mansurbekka ham bitta salom bo'lsin, qarsag'i bilan bo'lsin. Tilla uzuk ko'zginasi, hid yigitning o'zginasi. Azbekjon. bo'lsin. Boshlarida sallasi shu xonadonning erka farzandi Navro'zbekka ham bitta qarsag'i bilan salom bo'lsin. Anvarjonmi? Bo'ylaringdan o'rgilay, qomatingizga qul bo'lay, chakkangizga gul bo'lay, bo'ylaringizdan o'rgilay, Chiroqchida yagona, to'ylaringizdan o'zim o'rgilay. Anvarjonga bitta qarsak bo'lsin, salomi bilan bo'lsin. Sherbekjon, umring chinor kabi sermazmun bo'lsin. Ma'no berguchi ko'zlaring yulduzdek yonsin. Isming ila jismingni olsin tillarga, dillarda jo bo'lsin. Sherbekjon isming deganlar qarsakchalab qo'yaveringlar. Egiling, egiling Malikaxon, salomlaringiz mo'l bo'lsin, qadamiz qutlug' kelib, to'y ustiga to'y bo'lsin, Berdimurodjon boy bo'lsin deganlar qarsakchalab qo'yaveringlar. Tiqilma, tiqilma, bu yerga tiqilma. Kelin ko'ylak yarashgan, tilla qoshlar yarashgan, bo'ylaringdan o'rgilay, mana shu Jor qishlog'ida yagona, to'ylaringdan o'zim o'rgilay. Qo'sha qaring. Dilmurodjonning ayolimisiz? Dilmurodjon bilan qo'sha qaring. Ser farzand, ser davlat bo'linglar. Chiroyli, chiroyli, Xolidayu Shohista oy chiroyli. Ko'rmanangiz bormi? Egiling, egiling kelin poshsha, salomlaringiz mo'l bo'lsin, qadamiz qutlug' kelib, to'y ustiga to'y bo'lsin. Gulmurodjonu Bekmurodjonlar ham boy bo'laversin degan qarsakchalab qo'yaveringlar. Bizning kelin chiroyli. Qarang. Qarang kelin chiroyli. Iboli-yu hayoli, havas bilan ko'ringlar, ko'rmanasini beringlar. O'zim o'rgilay sizlardan qarsiya bo'lsin. Bugun to'y deb yig'ilgan, kelin ko'ray deb kelgan barcha mehmonlarimizga yana bitta salom bo'lsin. Gulshohni changiz, changiz Berdimurod, Dilmurod, Gulmurod, Bekmurodjon. Chiroqchini ko'chasida nechta qizni seni olaman deb esimiz yozdi rosa gangitdilar. Nechta qizlar sizga dardlarini aytolmagan, xatlarini berolmagan, qaltirab oyoqda tura olmagani, o'rtaga odam qo'yib ham sizni kuyov qilishga yeta olmagani. Yo'llaringizda gullaringiz to'p-to'p edi yigitlar. Kelinimiz Malikaxon, Olmaxon, Xolidayu Shohistalarni ham yoshligida ko'zlaganlar ko'p edi. Bo'ylaringizdan o'zim o'rgilay. Boshda toji davlati, shahzodadi savlati, mard yigitlar ulfati, kelin salom yor yor. Qabul aylay Berdimurod, Dilmurod, Gulmurod, Bekmurod. Sizlarga salom yor yor. O'zim o'rgilay, ko'p yashaylar, ming yashaylar. Turdi chambil rayhonlariga, menga hayron kampirlariga, dasturxonchi ayollariga, sotgan tutgan bolalariga, ko'chada yurgan chollarga bir salom bo'lsin. Semiz qo'yni suyganlarga, semiz qo'yni suyganlarga, sho'rvani sho'r qilganlarga, oshni zo'r qilganlarga, oqdagi xabarlarga, to'yxonani qavurlarga Bekmurodjonga ham bitta salom bo'lsin yana. Osmondagi yulduzday, qora qoshi qunduzday, dili oydin kunduzday, kelin jonim kelarmi deb o'ylagan, sarpolarning sarasini saylagan, baxmal ko'rpa taxlagan, kelinimga deb sarflagan Ozoda momamizga bitta qarsag'i bilan salom bo'lsin. Sochini yangi taragan qizlar o'tsa qaragan yigitlarimizga bitta salom bo'lsin. To'yxonada terilgan mashina minib kelgan amakiyu qaynog'alaringizga bitta salom bo'lsin. Oqsa shirin g'azallari, chiroqchining go'zallari, qizlarimizga yana bitta salom bo'lsin. Yonib turgan fanarda, yelka yuzi anorda, opa singillarimizga bir salom. Shirin o'zim singilchasi, to'y bolaning singilchalariga bir salom. Boshlarida lentasi, xonadonning yelka qizlariga bitta salom bo'lsin. Qora ko'zlari ko'zmunchoq, qomatlari qo'ng'irchoq, onasiga ovunchoq bolajonlarimizga yana bir salom bo'lsin. Sochlari belga chulg'angan, tilidan asal bol tomgan opamlar yo qayin singillarimizga yana bitta salom bo'lsin. Stop, stop. Kelin salomni to'ldiraman, armonlarni o'ldiraman, chakkangizga chaman gulman, Qashqadaryo bulbuliman, kamina Maloha tojonangizga bitta salom bo'lsin. O'zim o'rgilay. Boshda ro'mol qo'ri bor, yuzda iymon teri bor, eshigida toli bor, g'aribgina xoli bor onaxonlarimizga bir salom. Qani hojonim. Makka tilla yo'llarida, joy namozi qo'llarida, duolari tillarida, tilla tasbih qo'llarida. Alloh so'zi tillarida hoji onamga ham bitta salom bo'lsin. Bo'ynimdagi marjonim to'kilib tamom bo'ldi. Sizga aytgan salomim shu yerda tamom bo'ldi. Rossiyalarda ishlagan, mamlakatda ishlagan yigitlarimizga bitta salom bo'lsin. Oq xalatlar yarashgan, kasallarga qarashgan doktor opalarimizga bir salom. Rossiyada ishlagan bitta opasi bor, bitta salom ayt. Opasimi? Opalar. Barnomaga salom aytaymi? Bek Murodjonni opasi qayerda? Barno, Rossiyadami? Bekmurod ham Rossiyadami? Voy dad. Rossiyalarda yurgan yigit, qoshi ko'zi kulgan yigit Bekmurodjonga bir salom. Ammasi? O'ynasini ammasi, lol qolsini Rossiyadagilarda hammasi Barno ammamizga bir salom. Oyog'ida yetigi, hammasidan yetigi Rossiyalarda yurgan Barno opamizga yana bitta salom bo'lsin, qarsak bilan bo'lsin. Olimjon qayerda? U ham Rossiyadami? Qizi bor Jasmina. Jasminoy. Sochlari belga chulg'angan, tilidan asal bol tomgan Jasmina qizimizga bitta salom bo'lsin. Dadasi Rossiyada yurgan olim. Rossiyada yurgan yigit kim? Pochchasi kim? Olimjonmi? Qanday yigit ko'rinishi? Chiroyli. Tilla uzi ko'zginasi, aktyor yigitning o'zginasi. Qaragan ko'zlar yashnaydi, tog'li kuyovga ham o'xshaydi. Olimjonga bitta salom bo'lsin. Nonni katta tishlab Rossiyalarda ishlagan yigit Olimjonga yana bir salom bo'lsin. Katta navaz qo'shqor boqib to'ylarda to'yona qilgan amaki tog'alarimizga ham bir salom bo'lsin. O'zim urguliysizlardan. Miylamlari yog'lamagan, menimcha hali uylanmagan bo'ydoq yigitlarimiz yuribdi-ku, ularga ham bitta salom bo'lsin. Bugun to'y deb yig'ilgan, kelin ko'ray deb kelgan barcha aziz mehmonlarga yana bir bor salom bo'lsin deymiz. Bo'ynimdagi marjonim to'kilib tamom bo'ldi. Sizga aytgan salomim shu yerda tamom bo'ldi. Hofiz yigitlar ham bor-ku, ha? Tomda kaptar uchirib olgan, mingta hofizni qochirib olgan hofiz yigitlarimizga bitta salom bo'lsin. To'ylarda boshchi bo'lgan, hammani bir ko'zda ko'rgan video cho'kalarimizga yana bitta salom bo'lsin. O'zim o'rganaysizlardan. To'ylar muborak bo'lsin. Mana endi esa barcha jigarlarimizni, qavm qarindoshlarimizni raqslarga chorlab qolamiz. Lekin Ozoda ona yonimga keling. Sizga atalgan bitta ajoyib she'rim bor. Farzandlaringiz nomidan sizni ko'rib shunday degim keldi, onajonim. Keyin jigarlaringiz bilan o'ynab berasiz, xo'pmi? Onamizga bitta she'r aytmoqchiman. Keling, onamiz yoniga kelinglar, bolajon, videochiga qarab turasizlar, kelinglar. Avval boshlab oftobimni yod etaylik yor-yor. O'tganlarning ruhini shod etaylik yor-yor. Malika kelinimiz onalariga bitta salom bo'lsin. Hidoyat oyamizga joylari jannatda bo'lsin. Onajon, sizni ko'rib shunday degim keldi. Yuragimga sig'may qolganda armoni, taqdiri azoblari quritsa darmoni, men uchun beminnat sherik mehriboni. Yaxshiyam siz borsiz, siz bor onajoni. Bevafo dunyodan do'st topolmasam, qadrdoni bir qora ko'z topolmasam, faqatgina Allohdan baxtimni so'ragan. Yaxshiyam siz borsiz, siz bor onajon. Azizam, azizam, munisam, qiyomatligim, duogo'y iymonim, salomatligim. Umringiz ziyoda bo'lsin onajon. Yaxshiyam siz borsiz, siz bor onajon. Yaxshiyam siz borsiz, siz bor onajon. Onajon, sizga qo'shaloq to'ylar muborak bo'lsin. Yubiley to'yingiz muborak bo'lsin. Mana o'zingizdan bir qishloq bo'lib ko'payibsiz. Mana otaxon bilan qo'sha qarib kelyapsiz. Mana shu nabiralaringiz ham sizlarning yoshlaringizga kirib, sizlarga o'xshab nabira to'ylarni ko'rib yurishga Allohim yetkazsin. Bugungi Unutilmas kechamizni guvohi bo'lgan qara ko'zlarni ham qo'shib bitta duo berasiz. Marhamat. Men deyman, men shu barcha eli yurtimga avvalambor yurtimiz tinch bo'lsin aylanay. Xalqimiz farovon bo'lsin. Qishimiz yaxshi bo'lsin, ob-havolar yaxshi bo'lsin, hamma narsa to'kin sochin bo'lsin. Mana shu to'yga hamma birdaygina ketgana rizqlarni yeb, elib yuguribgina xizmatini qilib, millatdor bo'lib ketsa bo'ldi aylanay. Sizga ham rahmat. Mana shunday qilib hurmat qilib kelibsiz bolalarimni orqasidan. Katta rahmat aytaman sizga. Elimga ham rahmat aytaman. Shu bolalarni huzurini ko'ray. Ular ham menga o'xshab ana shu deb to'ylar qilsin hamma. Hammani shu kunlarga yetkazsin aylanay. Rahmat onajonimizga bir qarsak bo'lsin. Ilohim niyatingizga doim yetib yuring onajon. Kelinlar sizlarga sochikdalar muborak bo'lsin. Keling shu sochikdaga qisqagina ta'rif berib o'taman. Mana shu 2018-yilda Shahrisabz tumanida bo'lib o'tgan 19 ta davlatning ichidagi bo'lib o'tgan maqom anjumani ishtirokchisi bo'lganman. Albatta mana shunda kelin salom yuzlashini ishtirokchisi bo'ldim. Mana shu kelinlarimizni bizning Qashqadaryo, Surxondaryoga shunaqa odat borki, sochlariga sunnat to'yida bir juft qilib o'rilib, oppoq paxta qo'shiladi. Buni o'zgacha sabablari borki, kelinlarimizni sochlariga oq aralab, keksalik gashtini albatta turmush o'rtoqlari bilan birgalikda surib, davra-davron surib, 100 yoshdan ziyod yoshlarni ko'rib yursin deya qo'sha qarisinda bir juft qilib o'riladi. Ilohim niyatlaringga yetinglar. Qiz bolalarimiz ilk bor chimanliqqa qadam tashlaganda kelin libosda bo'ladi. Sunnat to'yida sochikda marosimida yana kelin libosda. Yana esa payg'ambar yosh to'yga kirganda ham shunaqangi kelin libosda ta'zim qilib berasizlar. Allohim sizlarni payg'ambar yosh to'ylariga qolaversa, hoji otalik, hoji onalik maqomiga yetkazsin. Kelinglar, men sizlarga bitta chiroyli salovat aytib beraman. Labbaykaga qo'shilganlar Allohim oyog'ini Ka'batullohga yetkazsin. Qolaversa payg'ambarimizni ravzalarini ziyorat qilishga yetkazsin biz kabi. Labbaykani yodlab qo'ysangiz albatta asqotadi bir kuningizga degan umiddaman. Kelinglar, birgalashib ham xizmatdamiz, ham ibodatda bo'lamiz azizlarim. Xush kelibsizlar, birgalashib labbaykani aytamiz. Qani ketdik. Yonimda bo'ling onajon. Kechalari uyqu yo'q, shirin xayol yeladi. Har kuni har soatda hajga borgim keladi. Tavob qilib Ka'bani ko'rsam edi Makkani, Baytullohni o'pgani hajga borgim keladi. Chiqib Uhud tog'iga, gullar ekay bog'iga, bugun jonim sog'ida hajga borgim keladi. Hamdlar senga Allohim, o'zing bo'lgin hamrohim, mening yagona ohim hajga borgim keladi. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbay Allahum labbay, chaqirsang deyman labbay, borguncha aytay labbay, hajga borgim keladi. Shaytonga tosh otsaydim, gunohlarim to'ksaydim, Madinada qolsaydim, hajga borgim keladi. Armon bo'lib qolmasdan, rizqim tugab qolmasdan, kuchim ketib qolmasdan, hajga borgim keladi. Otamni hoji qilib, onamni hoji qilib, ularga xizmat qilib, hajga borgim keladi. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk Allahumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda van ni'mata lak val mulk. La sharika lak. Kechalari uyqu yo'q, shirin xayol yeladi. Har kun, har soatda hajga borgim keladi. Labbay Allohum labbay, chaqirsang deyman labbay, borguncha aytay labbay, hajga borgim keladi. Allohim hammangizni hajga yetkazsin. Hammangizni Allohim hoji otalik, hoji onalik maqom bilan siylasin. Mana shu bolajonlarimiz ota-onalarini haj safarlariga olib borib kelayotgan farzandlar bo'lsin. Ka'batullohda imom bo'layotgan qori yigitlar bo'lsin. Qizlarimiz esa qoriya, soliha qizlar bo'lsin Allohim. Allohu amin. Mana shu bugun to'y qilgan Berdimuratjon bilan ukalarini, ularga qo'shib mana shu yerda o'tirgan qora ko'zlarni Allohim hammangizni videochi ukalarimiz xizmat qilgan hamma xizmatkorlarni Allohim xonadoniga baraka bersin. Hammangizni xonadoningizga baraka bersin. Allohim boshingizda toji davlat bo'lsin. Qoshingizda qalamu qudrat bo'lsin. Ikki qulog'ingizda azonu qomat bo'lsin. Ikki ko'zingizda nuru Muhammad bo'lsin. Og'zingizda kalimai shahodat bo'lsin. Ikki yelkangizda farishtai maloikalar bo'lsin. Ikki qo'lingizda xayr saxovat bo'lsin. Belingizda kamaru xizmat, ikki tizzangizda izzatu xizmat bo'lsin. Ikki oyog'ingizda poyu batorat bo'lsin. Rohiy shariat bo'lsin. Yuragingizda mehr muhabbat bo'lsin u. Siz u bizni hech qachon tark etmasin. Tuproq ushlasangiz ham oltin bo'lsin, oltin boshingiz omon bo'lsin. Shu xonadonga doim yaxshi kunlar, to'ylar ko'p bo'lsin. Qatorimizdan kamamasdangina doim guvohi bo'lib yuraylik. Allohim hammamizni ikki dunyo saodati bilan siylasin. Mehrli, oqibatli bo'laylik. Doim yaxshi kunlarda ko'rishib yuraylik. Amin. Allohu akbar. Endi jigarlarimizni, Ozoda ayajonimizni jigarlarini, mana shu yerda o'tirgan Berdi ukamizni jigarlarini, barcha qora ko'zlarni, qo'ni qo'shni hammangizni raqsga taklif qilaman. Jigarlarim ashulasi sizlar uchun bo'ladi. Marhamat. O'zi gap bo'lishi mumkin emas. Qo'shiq boshlab qo'ydim. O'ynaylik, keyin aytamiz. Hamma qarindoshlar raqsga. Hey! Hey, Inson faqat ishlash uchun yaralganmi? Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Sog'inch faqat bolalikka atalganmi? Diydor esa suratlarga qadalganmi? Inson faqat ishlash uchun yaralganmi? Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Jigarlarim, ah mening jigarlarim. Sog'intirganlarim, ey sog'inganlarim. Jigarlarim, ah mening jigarlarim. Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Ona bo'lib, ona dardini bilayapmiz. Ular kabi biz ham bugun g'animatmiz. Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Ota bo'lib, ota qadrini bilayapmiz. Ona bo'lib, ona dardini bilayapmiz. Ular kabi biz ham bugun g'animatmiz. Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Jigarlarim, ah mening jigarlarim. Sog'intirganlarim, ey sog'inganlarim. Jigarlarim, ah mening jigarlarim. Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Jigarlarim, ah mening jigarlarim. Sog'intirganlarim, ey sog'inganlarim. Jigarlarim, ah mening jigarlarim. Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Sohibqironim Mustoqzodni aytib beraman. Yuragida o'ti borlarni davramizga o'yinga taklif qilaman. To'y to'ydek bo'lsin, butun Chiroqchi mahallasida duv-duv gap bo'lsin deymanda. Ha, to'rt og'ayni qo'shilib to'y qilibdi. 10 ta qo'y nima bo'ladi deyapti bular. Nechta qo'y so'y deyiladi sana Farmon bubi onajonimiz boshchiligida hammani raqsga taklif qilaman. Marhamat. Ham o'ynataman, ham jilataman-da, o'zim ham jilab jaraman lekin. Shunday bo'lib qolganmiz. Shuning uchun ham el ichida yurimiz, ovajon, ham yig'latamiz, ham kuldiramiz, ham o'ynatamiz, ham kelin salom aytamiz. Iloji bo'lsa qoshiga, ko'ziga, ko'ylaklari burmali, qoshlari surmali bo'lsa unga qarab aytamiz, yuzlarida foli bor, gap so'zda boli bor bo'lsa bunga qarab aytamiz. Hammasiga atab aytaveramiz qo'ldan kelgancha. Siz qo'llab tursangiz, ilhomimiz kelaveradi. Do'stlar bir dili bari joni jahonim bor mening. Orazi gul qomati sarvi ravonim bor mening. Furqatimda ro'zi shab ohu fug'onim bor mening. Ah kumoshib taxonuna tavonim bor mening. So'zi ishqida basidog'in xonim bor mening. Ha? Bale. Cho'qroq, balandroq. Ha? Yuragida o'tib qilamiz. Yigitlarimiz ham. Do'stlar bir dilbari joni jahonim bor mening. Orazi gul qomati sarvi ravonim bor mening. Furqatimda ro'zi shahronim bor mening. Ah oshiqda xonuna tonim bor mening. Onajon, boraman deyapman. Har qiyo boqimcha jamg'a o'tlarni solar. Rishtai jonim uzular va kirim qisqarar. Toqatu sabrim qilib armon qilar ko'nglim qolar. Ishlar zoyi qilib andoqi jonimni olar. Rahmat, sabr, taraf tushib bering. Ha. Jon berarlar ishqida yuzdan kabi ovorim. Bo'lmamish olamda mendek kimsa baxti qorir. Yig'ildim yuragim bo'ldi yuziming tog'lar. Qora oqdi jigardim qora bo'lgan yonlar. Shuna dardi beqarorim beomonim bo'lmagan. Rahmat onajon, sog' bo'linglar. Yuzini hayron eder shahri bo'lgan jonlar. Molai shaydo bo'lib dirhamlanga jamolar. Olam ahli umrim hamdamday farmonlar. Qulg'aylar xizmatimda xonlar sultonlar. Lashmag'ir jan maxlashi soyi qironim bormay. Har zaman yodimda ayum jonidodim bo'lay. Bir ajoyib maxluqam soyi Qur'onim bormaning. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta mustozotdan aytib beraman, yurakda o'ti borlar o'ynaysizlar. Salomat bo'ling onajon, charchamang ilohim. Doim shunday chiroyli bo'lib yuravering. Sizni hech kim o'ylamaydi-ku, mana shuncha kelin nabirasi bor deb. Hali mandan ham yoshgina turibsiz onajon, ko'z tegmas ilohim. Albatta bu bo'ladi, bular ishlasin ertaga bu yoqlarda. Ishlaysizlarmi? Hozir Shamsabzi to'yidan ketma desa ham qochib kelyapman-da, sizlar lekin bo'ldi desang ham yana aytaymi deb so'rayapman. Shu chiroyli qizimanda. Men sizlarni o'zim sog'inib kelaman. O'zim o'rganaysizlar. Azgi o'ynasanglar nasib. Onajon, yo Xorazmcham, yo sizlarni sog'inib kelganim uchun bitta ashula tayyorlab kelganman, shuni aytaymi? Mani sog'inib kutgan insonlar uchun-da ashula, yo'q uka. Mani sog'inib kutgan insonlar uchun, mani sog'inib kelgan insonlarim uchun bitta ashula tayyorlab kelganman. Yuragida o'ti borlar o'yinga taklif qilamiz. Marhamat.